21-asr shubhasiz internet va ijtimoiy tarmoqlar asri bo'ldi. Yashil sayyora odamlari esa tezkor axborot olish imkoniyatini katta olqishlar bilan kutib olishdi. Ananaviy media ham o'z o'rnini onlayn mediaga bo'shatib bermoqda. 24-aprel sanasida O'zJOKU konferensiyalar zali ushbu zamonaviy axborot tizimining muammolari va yechimlari uchun hozirlandi. O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universitetining 6 yilligiga bag'ishlangan onlayn media taraqqiyoti tendensiyalari, muammo va yechimlar mavzusidagi xalqaro ilmiy-amaliy konferensiya ushbu sohada o'zbek onlayn mediasining bugungi kuni raqobatbardoshliligi va sohadagi nuqsonlar haqida atroflicha fikrlar almashildi. Jurnalistika media olamida juda raqobat kuchli muhit paydo bo'ladi. Va bu sohada asosan sifat masalasi ustuvor bo'ladi. Chunki iste'molchiga o'sha yaxshi reyting olish uchun, birinchilikni olish uchun o'sha bloger deymiz, viner deymiz, ba'zi o'zimiz jurnalistlar ham axborotni tekshirmasdan, ya'ni bizning tilimizda fact checking deydi, uni yaxshilab tekshirmasdan beryapti. Va so'ng surishtirsa, u xabar fake xabar, yolg'on xabar yoki haqiqatdan uzoq xabar bo'lib kelyapti. Yoki kimdir o'zini tasavvuridagi narsa bo'lib kelyapti. Shuning uchun bugungi kunda masalan, men blogerlar, vinerlar uchun mas o'zimiz jurnalistlar uchun, media sohasi uchun aytaman. Bizlarda professional etika, bizlarda professional o'zimizni talablarimiz. Bu shu berayotgan xabarni xolis va haqqoniy bo'lish. Bu jurnalistikaning oltin qoidasi. Va men o'ylayman, mana bugungi bizdagi O'zbekistondagi media muhitda mana aynan shu tamoyillar ustuvor bo'lishdi. O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universiteti, O'zbekiston davlat jahon tillari universiteti, Buxoro davlat universiteti va O'zbekiston xalqaro islom akademiyasi professor-o'qituvchilari, respublikamiz va xorijiy davlatlar ommaviy axborot vositalarida faoliyat olib borayotgan amaliyotchi jurnalistlar, magistrantlar va talabalar ishtirok etgan xalqaro ilmiy-amaliy konferensiyada mamlakatimizda internet aktivizm muammolari, mediada vizual kontent yaratish tendensiyalari, globallashuv jarayonida siyosat, axborot savodxonligini ta'minlashning dolzarb muammolari haqida takliflar berildi.